Haybar g'azoti. Haybar shahri Madinaning shimoliy g'arb tarafiga to'g'ri kelur. Karvon yurishida Madinadan 4 kunlik yo'ldir. Yerlari keng, bog'u bo'stonlik, oqar suvlik, ekinzorlik bo'lib, ko'p kelishgan joy edi. Bu yerda yahudiylar yashamoqda edilar. Bu urushning sababi esa Rasulullohga dushmanligi eng qattiq bo'lgan yahudlar har yoqdan qochib kelib shu joyda to'planishdilar. Butun kuchlari bilan islom diniga qarshilik ko'rsatuvchi yahud fitnachilarining tug'i shu joyda ko'tarilmoqchi edi. Bularning raislari esa Rasulullohga qarshi boshqa qabilalar ichida tashviqot yurgizib, undan Xandaq urushi kelib chiqishiga sabab bo'lgan edilar. O'zlari kutgan maqsadlari esa bundan chiqmagach, chanqoqlari qonmay xalq ichiga tarqalib, yana buzg'unchilik qila boshladilar. Bu holda ularga qattiqroq zarba yetkazib, boshqalarga siyosat ko'rsatish lozim edi. Mana shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hubaydiyya safardan qaytib kelgach, bir oy o'tar o'tmas Haybar safarga chiqdilar. Hijratning 7-yili edi. Haybar safariga chiqmish askarlar sanog'i 1600 bo'lib, bundan 200 tasi otliq, qolganlari yayov edilar. Haybarda yahudlarning 11 ta urush qalalari bor edi. Urush kunlarida bu qalalarda 10 minglab askar saqlanur edi. Qo'rg'onlarining kattaligi, askarlarning ko'pligiga ishonib, ustilariga askar yetib kelguncha xabarsiz yotaverdilar. Rasululloh kelmaslaridan bir necha kun ilgariroq butun qala askarini tashqari chiqarib, ko'rik o'tkazishgan edi. Qarasalar, bu ko'rikka 10 mingdan ortiq askar yig'ilib tur. Buni ko'rgach, ular mag'rurlanib, "Hayhot, Muhammad kelib biz bilan nechuk urusha olur? Biz bilan so'qishmoqqa uning toqati yo'qdir," deyishib, maqtanchoqlik bilan tarqashgan edilar. Rasululloh Madinadan chiqqach, kechalab yurishib, 4-chi kuni tong otar Haybarga keldilar. Yahudlar esa bu ishdan xabarsiz o'z odatlaricha ketmon kuraklarini ko'tarishib qo'rg'on sirtiga chiqishayotganda, kelgan askarlarni ko'rishlari bilan qochib, qayta qal'aga kirishdilar. Haybar qal'alari ichida eng kattarog'i esa An-Nuto degan qal'a edi. Rasululloh shuning qarshisida mundan o'q otish yiroqroq yerga kelishib tushdilar. Bu qo'rg'on ichida har qaysisi o'z oldiga bo'lingan yana 3 qo'rg'on bor edi. Birinchisini Noim, ikkinchisini Sab, uchinchisini Qulla der edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam birinchi qaladan boshlab qamal qilishga buyurdilar. Dastlabki kuni urush tug'ini muhojir sahobalardan biriga berdilar. Ikki orada qattiq o'q otishlar bo'lib turdi. U kuni esa har ikki tarafdan ham ortiqcha ish ko'rilmadi. Rasululloh tushgan joyning orqa yog'i qalin xurmozor edi. Tun qorong'uligidan foydalanib, aning daldasida dushman kelib hujum qilib qolmasin deb, andan saqlanish uchun xurmolarni kesmoqqa buyurdilar. Shu kuni 400 tub xurmo kesildi. Ertasi kuni kesishdan to'xtadilar. Shu kuni sahobalardan Muhammad ibn Maslama shahid bo'ldi. Bu kishi esa atoqliq bahodirlardan edi. Temir sovut kiyib, kun issig'ida qilgan urush harakatlardan charchab, birozgina dam olish uchun qal'a devorining soyasiga kelib o'ltirmish edi. Buni payqab turgan bir yahudi yo'g'on tosh bilan boshiga urdi. Musulmonlar ko'tarib Rasululloh qoshiga keltirdilar. Boshi yanchilgan, ko'zlari o'ynab chiqqan edi. Bunday achinarli holni ko'rgach, unga ko'p og'rindilar. Biroz vaqt o'tgandan so'ngra u vafot topdi roziyallohu anhu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam 7 kungacha bu hujum ustida o'zlari boshchilik qildilar. Boshlariga temir dubulg'a, egnilariga sovut kiygan, o'ng qo'lda nayza, so'l qo'lda qalqon tutgan edilar. Mana shu sifatda bo'lib askarga boshchilik qildilar. Bunday qilishlari butun ummatga jihod yo'llarini ko'rsatib, hayot olamidagi haqiqatni anglatish edi. Chunki hayot olami demak asbob olami demakdir.
Alloh tarafidan tuzilgan haq dinni o'rgatish uchun Alloh bergan ulug' mo'jizalik payg'ambarlar ham qurol kuchiga muhtojdirlar. Bundan tashqari asbob olamida hech bir ish o'zicha yuzaga chiqmaydir. Payg'ambarlarning barchalari bu qonunga bo'ysunganlar. Agar sababdan tashqari xalq ko'ziga biror narsa ko'rsatar ekanlar, u esa asbob olamidan emas, qudrat olamining ishidir. Payg'ambarlarga mo'jiza, avliyolarga karomat uchun bo'lur. Dunyodagi borliq narsalar esa barchasi sababga bog'liq bo'lganlikdan, uning sabablarini to'lig'i bilan kim topa olar ekan? Ularning yuzaga chiqishida hech shak yo'qdir. Chunki dunyoda har ishning asbobi to'liqlangach, kimning qo'lida bo'lsin, u narsani tebratib vujudga chiqarish Allohga odat bo'lmishdir. Bandaga agar imkoniyat bo'lar ekan, har narsaning asbobini to'lig'i bilan tayyorlamay turib, Xudo qildi deb qarab turish, hayot olamiga qo'ygan Alloh qonuniga qarshilik qilishdir. Qur'onda buni sunnatulloh deb aytilur. وَلَن تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا. Bu oyat esa bizning shu aytgan so'zimizga ochiq dalildir. Ma'nosi: Ey Muhammad, Alloh odati hech vaqt o'zgarmaydi. Yana o'z so'zimizga kelaylik. Shundoq bo'lib, 7 kungacha Hazrati Abu Bakr Siddiq, Hazrati Umar kabi ulug' sahobalarga tug' topshirib, qal'a hujumiga buyurib turdilar. Lekin hech birovlardan fath alomati bo'lmadi. Balki yahudiylardan bir bo'luk fidoiy askarlari to'satdan hujum qilishib, qamalda turgan ansor askarlarini orqaga chekintirdilar. Bu chekinishning oxiri Rasululloh chodirlarga borib yetgan edi. Buni ko'rib Rasululloh g'amgin bo'ldilar. Chunki bu hujumda o'lim bo'lmasa ham yaradorlar ko'paydi. Rasulullohning buyruqlaricha askar ulug'lari navbati bilan har kecha dushmanni kuzatib, qorovullik qilishur edi. 7-chi kecha navbat Hazrati Umarga kelib ekan, qorovul askarlari yarim tunda bir yahudiyni tutib, aning oldiga olib keldilar. Ani o'ldirishga buyurib edilar. U: "Hoy, meni o'ldirmanglar. Meni payg'ambaringizning qoshiga elting. Siz uchun foydali so'zim bor. Unga aytur men." degach, Hazrati Umar uni Rasululloh huzurlariga keltirdi. Undan so'z so'radilar ersa: "Ey Muhammad, jonimga omonlik berurmisan? Agar qala ichidagi sir so'zlarni aytib bersam?" dedi. Anda Rasululloh: "Omonlik berurman. Ul so'zlaringni ayt kel," dedilar. Yahudi aytdi. Bu qala ichidagi askarlar esa 5-10 kun o'tmay turboq urushdan zerikib qolishdi. Buning ustiga askarlarda qo'rqinchlik bor. Qo'rqqan qo'shindan yaxshilik umid qilib bo'lmas. Shu kecha xotin bolalarni ikkinchi qalaga ko'chirdilar. Ertalab qaladan chiqib, ustinglarga hujum qilmoqchidirlar. Agar shu qalani qo'lga kiritur bo'lsangiz, uning ichida ishlangan yer ostida bir uy bor. Mendan boshqa uni hech kim bilmaydi. Mana shu yer ostidagi uyda Manjaniq Dabboba degan qala buzar urush qurollari bordir. Agar shu asboblar qo'lga kelar ekan, u chog'da bari qalalarni tezlik bilan olgani bo'lar. Mundan boshqa ul uyda yuzlab, minglab har xil qurollar topilg'usidir. Shu ertalabki hujumda zafar topib, qalani olsangizlar, ul uyga sizni o'zim boshlab kirgayman. Ey Abul Qosim, xotinimga ham omonlik so'rayman." "Unga ham omonlik berdim. Endi esa iymon keltirgil," dedilar. Yahudi bir necha kun muhlat so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hujum kunlari askarga tashviqot qilib, ulardan ajramas edilar. Tug' olgan askar boshliqlari navbatlashib qilgan hujumlardan natija ko'rilmagach, Rasululloh aytdilar: "Endi shu ertalabki hujumda islom tug'ini shundayin bir kishiga berurmanki, u Allohni va aning payg'ambarini sevadi. Alloh va aning payg'ambari uni sevadilar. Shuning qo'li bilan bu qal'alar ochiladi." Bu so'zni anglashib, sahoba ulug'larning har birisi: "Koshki edi shu odam men bo'lsam edim," deb o'ylashar edilar.
Rasululloh hujum tug'ini topshirur chog'ida askar boshliqlari ko'krak kerishib, menga berarmikan deb javdirashib turdilar. Tug' talabida Hazrati Sa'd ibn Abu Waqqos qarshilarga kelib tiz cho'kib o'ltirdi. Mundoq ulug' ne'mat qandoq ulug' davlatli kishiga nasib bo'lmish ekan deb sahobalarning kattalari kechasi bilan o'ylashib chiqdilar. Shunda Hazrati Umar, "Islomga kirganimdan buyon hech bir vaqt amaldor bo'lishni talab qilmagan edim. Qachon Rasulullohdan Haybar urushida shu so'zni angladim ersa, shu kuni askar boshlig'i bo'lib tug' ko'tarishni orzu qildim", deb aytdi. Shunga o'xshash barcha sahobalar ham bu davlatdan umid etdilar. Lekin Alloh taolo o'zi suygan quliga bu ne'matni ato qildi. Shu bilan 7-chi kecha o'tib, tong otishi bilan ulug' sahobalar birortamizga bu iltifot bo'lg'aymi deb har qaysilari Rasulullohga to'g'ri bo'ldilar. Hech birovlarga gapirmay Ali qayda deb so'radilar. Chunki u kunlari Hazrati Ali askar ichida yo'q edi. Ko'zi qattiq og'rib qolgani uchun Rasululloh bu safarga ruxsat qilmagan edilar. Rasulullohdan ajrab Madinada qolganiga chiday olmay, ko'z og'rig'iga qaramay 3-4 kun keyin askar orqasidan yetib kelmish edi. Lekin kun issig'i, safar mashaqqati bilan ko'z og'rig'i kuchayib, bir chodirda yotar edi. Rasululloh uni yo'qlab qoldilar. Ya Rasululloh, uning ko'zi qattiq og'rib tur. Ko'z ochmoqqa dahi qudrati yo'qdir, desalar ham, yo'q, uni keltiring deb Salama ibn Akvani yubordilar. Ul kishi borib, yetaklaganicha Aliyni Rasululloh oldilariga keltirdi. Ani ko'rishlari bilan "Men aytgan kishi shu. Men aytgan kishi shu", dedilar. So'ngra o'z qo'llari bilan tug' bog'lab uni Hazrat Aliyga topshirmoqchi bo'ldilar. Anda Hazrat Ali, "Ya Rasululloh, bir necha kunlardan beri ko'zim qattiq og'riydir. Shuning alamidan o'z oyoq ostlarimni ham yaxshi ko'ra olmay qoldim", dedi. Anda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hazrat Aliyning boshini tizzalari ustiga qo'yib, muborak tupuklardan ko'zlariga surib edilar. Shu onda og'riq ko'rmagandek bo'lib, ko'zlari chiroqdek ochildi. Hazrat Ali ko'z og'riq, tish og'riq degan narsani umrlarining oxirigacha ko'rmadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kalimai tayyiba yozilgan oq tug'ni Hazrat Aliga tutqazib turib, "Ya Ali, olg'a qarab intil. Alloh senga yor bo'lg'ay. Hech yoqqa boqmagil. Bu qal'alar qopqasi sening qo'lingdan ochilgay", dedilar. Rasululloh buyruqlarini anglashi bilan Hazrat Ali 30-40 qadam olg'a bosib, so'ngra to'xtadi. Qayrilib qaramasdan olg'a qarab turganicha qichqirib, "Ya Rasululloh, nimaga urushurman? Kim uchun qon to'kurman?" dedi. Anda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Olamni yaratguvchi yolg'iz Alloh deb inonguncha urushursan, meni chin payg'ambarligimga iqror qilguncha qon to'kursan. La ilaha illallohu Muhammadur Rasululloh kalimasini og'zaki bo'lsa ham aytar ekanlar, bizdan mol jonlarni qutqara oladi. Tilida bo'lsa ham shu so'zni aytgan kishining mol joniga omonlik bergaymiz. Biz ularning zohiriga boqqaymiz. Botinlarini Tangriga topshirgaymiz. Agar shu kalimani aytib iqror bo'lsalar, Alloh buyurgan diniy huquqni ularga bildir. Namoz, roza, zakot, farz, vojib amallarni o'rgatkil. Xudo haqqi, agar bir kishini haq yo'liga keltursang, bir qabila xalqining qizil tuyalarini xudo uchun sadaqa qilgandan aning savobi ortiqroqdir. 10 yog'ingda Jabroil qo'lida qilich bilan senga yordamga kelmishdir. Ey Ali, sen arab xalqining sayyidi, men odam naslining sayyidi durman", dedilar. So'ngra Rasululloh o'z bellariga bog'langan zulfiqorni, egnilariga kiygan temir sovutni berib, "Bor endi, Alloh yordamingda bo'lsin. Haybar shahri sening qo'lingda fath bo'lsin", deb hujumga buyurdilar. So'ngra Hazrati Ali karamallohu vajha askar oldiga tushib, o'ng qo'lida zulfiqor, sol qo'lida tug' tutib, butun askar barobar Allohu akbar sadosi bilan ko'kka yetkudik qichqirib yugurdilar. Hazrat Ali hammaning oldida qala tagiga yetib islom tug'ini o'rnatdi. Barcha askar barobar qala atrofini o'rab oldilar.
Qala boshlig'i yirsa, Yahud askarining qo'mondoni Marhabning bir tug'ishgan ukasi Xoris nomli kishi bo'lib, bu esa Yahudlar ichida o'shal davrning atoqlik bahodirlaridan edi. Yasoqlik turgan askarlar bilan musulmonlar ustiga otilib, bir qattiq hujum qildi. Bu hujumda esa musulmonlarning saflarini buzib, ularni orqaga chekintirdi. Ammo Hazrat Ali to'x tutganicha o'z o'rnidan bir qadam ham orqaga qaytmadi. Tog'dek turish qilib, u joydan qo'zg'almadi. Buni ko'rib askarboshi Xoris o'qdek otilganicha kelib, Hazrat Ali boshiga qilich solgan edi, qalqon tutib uning zarbini qaytardilar. Navbat Hazrat Aliga kelgach, shundoq urdilar kim qilich zarbi bo'yin sovutini kesib, boshini uchirib yerga tushirdi. Yahudlar Hazrat Ali'dan bu dahshatni ko'rgach, chidolmay olmay qochib qo'rg'onga kirdilar. Bosh qo'mondon Marhab yuqorida qarab turgan edi. Ukasi o'ldirilganini ko'rib, bo'kirganicha qo'rg'ondan tushdi. Bu esa o'shal zamonning eng kuchli yaroqlari bilan qurollanmish edi. Ustiga kiygan sovuti, boshiga qo'ygan dubulg'asi, shunga o'xshash urush kiyimlarini qavatlab kiyib olgan edi. G'azab bilan o'qdek kelib, Hazrat Aliga bir qilich urdi. Muning zarbidan qo'llardagi qalqon ikki bo'linib yerga tushdi. Urushda qalqonsiz turish mumkin bo'lmaganlikdan Xaybar shahrining qopqasiga qo'l urib, qudrat bilagining yordami bilan darvozani yulib oldilar. Uni qalqon o'rnida ushlab yana hujumga kirdi. Bu qal'a butun fath bo'lgunchalik shu qopqa aning qo'lida edi. Hazrat Ali bilan urush maydonida Marhab yana yo'liqishdilar. Bu galda yirsa Zulfiqorni havola qilib andoq urdilar kim qavatlangan qalqon dubulg'alardan o'tib boshini yorib bo'yin bo'g'ziga yetdi. Buni ko'rib butun islom askari takbir aytdilar. Raislar o'ldirilib tug'lari yiqilgach Yahudlar qochib qilichdan qutilganlari bu qalani tashlab ikkinchi qalaga kirib qamaldilar. Shu bilan bu qala Rasululloh aytganlaridek Hazrat Ali qo'lida fath bo'ldi. Darvoza tashlangandan so'ngra uni o'rnidan 40 kishi qimirlata olmadilar. 70 kishi degan ham rivoyat bordir. Qandoq bo'lsa ham shunday ishlar Rasulullohning mo'jizalaridir. Haybar qalasining birinchi olingan kunlarida esa askar ichida ocharchilik bor edi. Aslam qabilasi shu uchun Asmo ibn Xoris degan kishini vakil qilib Rasulullohga yubordilar. Vakil kelgach, "Yo Rasululloh, ochlikdan biz qattiq qiynaldik. Buning chorasini sizdan so'rash uchun meni yubordilar," dedi. Anda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Xudoyo, bandalaring holini o'zing yaxshi bilursan. Sening yo'lingda jihad qilmoqqa ochlikdan kuchlari yo'qdir. Ey bor Xudoyo, bu qalalar ichida qaysi birining yemak ovqati ko'proq, o'lja mollari mo'lroq bo'lsa, shuning fathini bizga tezroq ato qil," deb duo qildilar. So'ngra Ansor sahobalardan Hubob ibn Munzirga tug' topshirib, ikkinchi qala hujumiga amr ettilar. Hazrat Ali qo'lida birinchi fath bo'lmish Noim qalasidan qochgan Yahudlar yirsa, ikkinchi Sa'b qalasiga qamalgan edilar. Qalani qamal qilishgandan so'ngra o'shal asrning odaticha urush muboraza bilan boshlandi. Shundoqki, Yahudlar tarafidan ularning ishongan bahodirlari Yusha degan jangchi chiqib, musulmonlarga qarata, "Benga talabgor chiqsin," deb o'rtaga tushdi. Unga Hazrati Hubob chiqib, birinchi to'qnashganda yoq bir zarba bilan uni o'ldirdi. Birinchi g'alaba islom nomiga bo'lganlikdan musulmonlar ko'ngli ko'tarilib, Yahudlar ersa bundan yomon fol ochdilar. Shunga qaramay, alardan ikkinchi Dayol ismli bahodir maydonga tushdi. Musulmonlardan Ammor ibn Aqaba unga qarshi chiqdi. Bu kishi G'ifor qabilasidan edi. Har ikkovi barobar hamla qilishib, bir-birlariga qilich urdilar. Ammo islom bahodirining qilichi Yahud bahodirining boshiga urilmish edi, zahmi miyasiga o'tib darhol jon berdi. Lekin bu kishi arab odaticha qilich urganida, "Ol bu qilichni, men ersam G'ifor qabilasidan chiqqan o'g'il erurman," dedi. Bu kabi so'zlarni islomdan ilgarigi johiliyat arablari o'zaro qabila urushlarida aytishlari ularga odat edi. Mundoq so'zlarni aytishdan Rasululloh musulmonlarni qaytarmish edilar.
Shuning uchun bu so'zni eshitgan sahobalar buni og'ir oldilar. Bu so'zni aytguvchi odam maqtanchoqlik qildi va jihod savobidan ajradi dedilar. Buni anglab ko'p ma'yus bo'ldi. So'ngra bu so'zni Rasululloh ham eshitdilar yirsa, aytdilar. Andoq emasdir. U kishining qilgan jihodi hech vaqt bu so'z bilan zoye bo'lmaydi. Balki urush kunlarida kishi o'zidan g'ayrat ko'rsatib, shundoq so'zlarni aytishi Xudoga xush keladi. Bu qalada 500 yahud askari bor edi. Urush boshlangach, birdaniga qaladan chiqib, bor kuchlari bilan islom askari ustiga otildilar. Bu hujumlarda askar safini yorib o'tib, musulmonlarni biroz orqaga chekintirgan bo'lsalar ham, askar tug'dori Hazrati Habob bir necha bahodirlar bilan o'z joylarida sabot qilib, ularni qaytardi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam askar saflari orqasida otdan tushib o'ltirgan edilar. Buni ko'rib Rasululloh keyindagi askarlarga buyurdilar kim, dushman ortidan qaytarma hujum qilg'aylar. Allohu akbar sadosi bilan bar islom askari ikkinchi hujumga o'tdilar. Shuning natijasida yahudlar yengilib qochgali turishdi. Har tomondan o'ralib qolganlikdan qocholmaganlari butunlay qilich ostida qoldilar. O'limdan qutulib qolganlari 3-chi qalaga qochib kirishdilar. Bu yo'l bilan olingan qala Rasululloh Xudodan so'raganlaridek insonga, hayvonga kerakli har turli oziq-ovqatlar bilan to'ldirilgan ekan. Ularning barisi o'ljaga qoldi. Bu g'animat tushgan mollardan olinglar, yenglar, ichinglar, lekin olib ketmanglar deb Rasululloh e'lon qildilar. Xaybar qalalari ichida oziq-ovqatga eng boy qala shu edi. Rasululloh qilgan duo barokatidan ko'p kechikmay 2 kun ichida bu qala ham fath bo'ldi. Askarlar bo'lsa ocharchilikdan qutulishib ovqatga to'yib oldilar. Shu bilan askar ichidan ochlik ham ko'tarildi. Bu qala ichida yer ostiga solingan yashirin uylar ham bor edi. Bular ichida o'shal zamonning urush qurollaridan bir qanchasini topdilar. Bu qaladan qochib chiqqanlari yersa, tog' boshidagi 3-chi qalaga yotkalishgan edi. Bu qala ustida 3 kecha kunduz qattiq qamal bo'lib, har ikki tomondan to'xtovsiz o'q otilib turdi. Shu orada Xudo yordami bilan o'z ichlaridan bir yahudiy qochib kelib Rasulullohga aytdi. Ey Abul Qosim, bu qala ustida bir necha oylar qamal qilib turar bo'lsang ham fath bo'lmagay. Agar mening mol jonimga omonlik berur bo'lsang, 3 kunga qolmay fath qilish yo'lini ko'rsatur edim. Anda Rasululloh, omonlik berdim. U yo'lni ko'rsatkil, dedilar. Yahudiy aytdi. Bu qala ichiga yer ostidan ketgan suv arig'i bordir. Agar shu ariqning boshini topib, suv yo'lini bog'lar bo'lsangiz, 3 kunga qolmay taslim bo'lg'aylar. So'ngra ariq boshini topishib, suv yo'lini bog'ladilar. Yahudlar bundan xabar topgach, suvsizlikdan o'lgandan ko'ra urushib yurib qirilganimiz yaxshiroqdir deyishib, sel qoplagandek hujumga chiqdilar. Mujohidlar tarafidan qattiq qarshilikka uchrashib, jon shirinlik qilib olg'a bosolmay yana orqaga qaytdilar. Mana shu chog'da Ansor bahodiri Abu Dujona boshliq bir necha jon fidolar Allohu akbar sadosi bilan orqalaridan hujum qilganlaricha quvishib qalaga kirdilar. Dushman jon talvasasida qochib, o'ng yonidagi qalaga tiqilishdi. Bu yangi olinmish qalada o'ljaga qoldirilgan jonlik jonsiz mol dunyoning hisobi yo'q edi. Yahudlar bu qalaga faqat nishonchi, mergan kishilardan saylab qo'ymish edilar. Islom askarni yaqin keltirmay, alar ustlariga yomg'irdek o'q yog'dirgali turdilar. Shu chog'dagi otilmish o'qlardan bittasi Rasulullohning etaklariga kelib tegdi. Muni ko'rdilar yersa, darhol yerdan bir changal mayda tosh olib, Allohu akbar deb qalaga otdilar. Otishlari bilanoq qalada bir zilzila paydo bo'ldi. Butun askarlari bilan qala yerga cho'kib, barchalarini yer yutdi. Bu esa Xudo qudrati bilan payg'ambarimizning haqligi uchun ko'rsatilgan mo'jizalari edi. Bu qudratni ko'rib turishsa ham, qolgan yahud askari iymon keltirmadilar. Shundoq bo'lib, Xaybar qalalari ketma-ket musulmonlar qo'liga o'ta boshladi. Biroq, bular ichida fath bo'lmagan yana 3 qala qoldi.
Alarning eng kuchlik, ishonchlik qalalari yirsa Al-Qomus nomli bo'lib, bu qalada Yahud raislarining oilalari, yana har turli qimmatbaho mollari saqlanmish edi. Rasululloh bu qala ustida 20 kun qattiq qamal qilib turdilar. Oxiri Hazrat Ali qo'lidan bu ham fath bo'ldi. Onamiz Safiya shu qaladan asir olingan edi. Bu qala olingandan keyin Yahudlarning ruhlari tushganlikdan qala ichida turib mudofaga kirishdilar. Qolgan ikki qalani ham 14 kun qamal qildilar, lekin Yahudlar tashqari chiqishga botina olmay, qala ichidan mudofa qilib turishdi. Qurol tashlab taslim bo'lishga kelmagach, o'zlaridan olingan qala buzar yaroqlarni keltirib, qalaga otmoqchi bo'ldilar. Buni ko'rib Yahudlarga qattiq qo'rqinch tushdi. Agar o'zlari taslim bo'lmas ekanlar, yo ochlikdan halok bo'lish, yo kuch bilan bosib olinishini bildilar. Shu bilan boshqa chora topilmay, o'rtaga orachi qo'yib kelishgandan so'ngra, tubandagi shartlar yozilib, bir sulhnoma tuzildi. Birinchi, o'z jonlariga, xotin-bolalariga omonlik olishib, bir qavat kiygan kiyimlari bilan Xaybar tuprog'idan chiqib ketganlar. Bundan boshqa butun mol dunyolari, tamom asbob uskuna, yaroq jabduqlarni musulmonlarga topshirib berganlar. Ko'mgan yashirgan mollari bo'lsa, ularni ko'rsatganlar. Bu to'g'rida hech qanday xiyonat bo'lmasligi shartdir. Bu ishlar bajarilgandan so'ngra xohlagan joyga ketishga ruxsat berdilar. O'rtada bitim bo'lib, sulhnoma yozilgach, urush to'xtadi. Shu bilan Xaybar qalalari butunlay musulmonlar qo'liga o'tdi. Bu keyingi sulh bilan olingan ikki qaladan chiqqan asboblari yersa shular edi. 100 ta temir sovut, 400 dona qilich, 1000 dan ortiq nayza, 500 dona o'q yoy. Bir necha jild yozilgan Tavrot kitoblari ham bor edi. Bularga bizning hojatimiz yo'q deb Rasululloh Tavrotni so'ragan Yahudlarga berdilar. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Haybar raislaridan Kinona ibn Rabi degan yahudiyni chaqirib, Bani Nazir yahudlarning xazinasini qayga qo'yding deb undan so'radilar. Shunda u xazina ko'milgan joydan mening xabarim yo'qdir deb bahona topdi. Haqiqatda esa bu xazinani yuqorida voqeasi o'tgan Bani Nazir yahudlari Madina tuprog'idan chiqarilganda Haybar yahudlariga omonat qo'yib ketmish edilar. Bu esa islomga dushmanligining qattiqligidan bular olguncha chirib ketsin deb ko'milgan yerini ko'rsatishga rozi bo'lmadi. Anda Rasululloh, o'zimiz izlab topamiz. Unda sen o'limga rozimisan dedilar. Ul, rozi durman dedi. Rasululloh buyurdilar yersa, gumonlik joylarini qazishib topib olishdi. Xiyonat qilib ahdni buzganligi uchun o'lim jazosiga buyurib, Muhammad ibn Maslamaga ijro etishga topshirdilar. Ul ham ukasi Mahmud ibn Maslama qasosiga uni o'ldirdi. So'ngra Xaybarda tushgan o'lja mollarni yig'ishga buyurdilar. Sahobalardan Ka'b ibn Amr kelib hammasini bir joyga yig'di. Bular ichida Xaybar raisi Huyay ibn Ahtab qizi Safiya ham bor edi. Bu qiz esa Hazrati Harun alayhissalom naslidan bo'lib, hasab nasablik, husn jamollik edi. Buni olmoqqa qiziqqan kishi ko'p edi. Shuning uchun ko'pchilik buni Rasulullohga loyiq ko'rishib, o'rtadan chiqazib berishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uni ozod qilgandan keyin, agar islom diniga kirar bo'lsang, seni o'z nikohimga olurman. Bunga yo'q derersang, seni o'z yeringga yuborurman. Bu ishda o'zing ixtiyorlik erursan, dedilar. Anda Safiya iymon keltirib, Rasulullohning nikohlariga kirishni ixtiyor qildi. Chunki Safiya mundan ilgari tush ko'rdi yersa, osmondan oy tushib aning qo'yniga kirdi. Tushini onasiga aytib berdi, yuziga bir shapaloq urib, "Hay bet qalin, bu yangi chiqmish payg'ambar nikohidan sening umiding bormi?" dedi. Uning deganidek, bu tushning ta'biri ham shunga to'g'ri keldi. Nikoh kechasida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qarasalar, Safiya ko'zida ko'kargan bir dog' ko'rinadi. Sababini so'radilar yersa, ul o'tgan voqeani aytdi. Shu nikoh kechasi sahobalardan Abu Ayyub Ansoriy qilich taqinib Rasululloh yotgan chodirni aylanib, tong otguncha kuzatib chiqdi. "Nega bunday qilding?" deb Abu Ayyubdan so'radilar. Anda ul, "Ya Rasululloh, bu xotin yersa yangidan musulmon bo'ldi.
Uning otasi, eri, qavmi qarindoshlari bu urushda o'ldirildilar. Uyqu ichida sizga bir yomon qasd qilib qo'ymagay deb ko'nglim tinchimay kuzatib chiqdim, dedi. Anda Rasulullohga bu so'zi xush kelib, "Ey bor Xudoyo, Abu Ayyubni ofatlardan asragin, shu kecha uxlamasdan u meni saqlamishdir", deb duo qildilar. Rasulullah duolari qabul bo'lib, umri boricha bu kishi ofatlardan omon bo'ldi. Eng oxirgi umrida islom mujohidlari bilan jihod uchun Rumga keldi. Rum poytaxti Istanbul shahrini islom askari qamal qilib turganlarida o'z ajali bilan vafot topib, shu yerga ko'mildilar roziyallohu anhu. Bu shahar fath bo'lguncha qabrlari uzun zamon kofirlar ichida qolgan bo'lsa ham, Rasulullohning nafaslari ketganlikdan oyoq osti bo'lmay, shu kungacha saqlanib keldi. Turkiya poytaxti Istanbul shahridan chetroq bir joyda mozorlari mashhurdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makkadan Madinaga hijrat qilib kelganlarida Abu Ayyub Ansoriyning uyiga qo'ngan edilar. Chunki mingan tuyalari Xudo buyrug'i bilan shu kishining eshigi oldiga kelib to'xtagan edi. Yana o'z so'zimizga kelaylik. Xaybar qalalari fath bo'lib, dushmanlar zavol topqonlikdan musulmonlar shod bo'lishib, shu joyda 3-4 kun dam oldilar. Shu orada Hazrat Ali'ning akalari Ja'far ibn Abu Talib, ulug' sahobalardan bo'lgan Abu Muso Ash'ariy boshliq yamanlik musulmonlar bilan 16 kishi Habashistondan kelishdi. Rasululloh Makkada turganlarida sahobalardan 84 kishi Habashistonga hijrat qilmish edilar. Hazrat Ja'far shularning raislari edi. Ul so'zga chechan, ulug' himmatlik, botir yurakli kishi bo'lganligidan Habashiston podshosi Najoshiy uni o'z oldiga chaqirtirib, Hazrat Iso alayhissalomdan so'z so'raganida shu haqda kelgan Maryam surasini tilovat qilib berdi. Shunda Najoshiy islom dinining haqligini bilgach, Rasulullohni ko'rmay turib, g'oyibona iymon keltirmish edi. Bu muhojirlarning kelganini anglab, Rasululloh ularni qarshi oldilar. Hazrat Ja'farni quchoqlab ko'rishib, uning peshonasidan o'pib turib aytdilar kim, Alloh taolo bugungi kunda menga ikki ulug' ne'mat ato qilmishdir. Bu ne'matlarning qaysi biriga suyungayman? Xaybar shahrining fath bo'lganigami yoki Ja'farning salomat kelganigami? Deb shodlik bildirdilar. Xaybarda tushgan g'animat mollardan ularga ham nasiba chiqardilar. Mundoq iltifot boshqalarga hech bo'lmagan edi. Yana shu kuni Davs qabilasidan Hazrat Abu Hurayra boshliq 80 kishi musulmon bo'lishib yordamga kelishgan edi. Ularni ham quruq qo'ymadilar. Har qanday sababdan oraga dushmanlik tushar ekan, uning do'stlikka aylanishi mumkindir. Ammo hasaddan chiqqan dushmanlik o'tining o'chishi hech mumkin emasdir. Xaybar yahudiylarining yengilishi esa ularning Rasulullohga dushmanliklarini yana ham orttirmish edi. Shuning uchun Rasulullohga ochiqdan-ochiq ziyon yetkazish yo'lini topolmay, yashirincha ziyon yetkazishga kirishmish edilar. Buning misoli Xaybar yahudlari raislaridan Salom ibn Mushkamning xotini Zaynab zaharlab pishirgan bir qo'zini Rasulullohga hadya qilib yubordi. Odatlari yursa, kelgan hadiyani har kimdan bo'lsa ham qabul qilar edilar. Bu qo'zi go'shtini bir luqma olib og'zlariga solgach, uni yutmay darhol tupurib tashladilar. Chunki Xudo qudrati bilan tavoqdagi go'shtdan "Yo Rasululloh, meni yemang, zaharlik erurman" degan tovush chiqmish edi. Buni ko'rishib boshqalar ham bu taomdan qo'llarini tortdilar. Bular ichida Bishr ibn Baro degan sahoba ul go'shtdan bir luqma yeb qo'ygan edi. Zahar ta'sir qilib shu onda vafot etdi. Bu voqeani ko'rgach Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Xaybar yahudlarini bir yerga yig'ilishga buyurdilar. Barchalari yig'ilishgach, "Ey yahud qavmi, sizlardan so'raydigan bir so'zim bordur. Unga rosti bilan javob aytasizlarmi?" dedilar ersa, "To'g'risini aytamiz" deb barchalari va'da berdilar. Andoq ersa, "Sizlarning eng katta otanglar kimdir?" dedilar. O'z bobolarini yashirishib, boshqa birini ko'rsatishdi. Anda Rasululloh, "Ey yolg'onchilar, bobongiz ul emas, balki faloniydir" dedilar. Yahudlar yolg'on aytganlariga o'zlari iqror bo'lishdi. Ikkinchi yersa, "Bu taomga nechuk zahar soldinglar?" deb so'radilar.
hamda yahudlar. Agar bu aniq payg'ambar bo'lsa, unga zahar ziyon qilmagay. Agar yolg'onchi bo'lsa, uning o'lgani yaxshidir. Barimiz undan qutulaylik dedik. Zahar ta'sir qilmagach, endi bildik, siz payg'ambar ekansiz, dedilar. Ammo o'zlari iymon keltirmadilar. Yuqorida aytilgan kishi shu go'shtni yeb o'lganlikdan uning o'rniga o'shal yahudiy xotinni qasos qilmoqqa buyurib, boshqalarni kechirdilar. Nafsning yo'ldoshi shayton, rostning dushmani yolg'ondir. Xaybar voqiyasi ustida Madina munofiqlari anchagina yolg'on xabarlarni tarqatmish edilar. Ayniqsa bu xabarlar Makkaga yetganida ular uchun bayram oylari yangidan tug'ilmish edi. Musulmonlar yahudlardan yengilib turlar, ularning ulug'lari o'ldirilib, Muhammad o'zi yursa, yahudlar qo'liga asir tushib tur. Bu yaqin orada uni Makka shahriga keltirib o'ldirur emishlar. Mana shu yolg'on so'zlar tarqalib, Abu Sufyon boshliq butun Quraysh mushriklari bek suyunishmoqda edi. Shundoq ko'ngilsiz xabarlarni eshitib, Makka musulmonlari motamga qoldilar. Ayniqsa Hazrat Abbos boshliq payg'ambarimizning urug'lari Bani Hoshim erkak, xotin qizlari bilan qattiq qayg'urishdi. Bu xabarni tarqatuvchi ersa Hajjoj ibn Allod degan makkalik bir savdogar kishi edi. Urush kunlari tijorat uchun Xaybarga kelmish edi. Rasulullohga yo'liqib qolib, iymon keltirdi. Bu odamning uy-joyi Makkada bo'lib, mol-dunyosi ko'p boylardan edi. Agar mening musulmon bo'lganligimni Makka xalqi bilib qolsalar, mol-dunyolarimni bosib olishib, tijorat muomalasidan qarz olgan pullarimni bermagaylar deb qo'rqdi. Shuning uchun ishlarini bitirib, pullarni ulardan yig'ib olguncha musulmonligini yashirishga, hojat tushganda yolg'on gapirishga Rasulullohdan ruxsat so'rab olgan edi. Shu bilan bu kishi Makkaga bordi. Quraysh raislari Haybardan xabar so'radilar. Alarga xush kelgudek yolg'on so'zlarni gapirdi. Muning suyunchisiga senga yordam qilaylik deyishib, xalq ustidagi uning qarz aqchalarini Quraysh raislari unga undirishib berdilar. Ammo ungachalik do'stlar yig'lashib, dushmanlar kuldilar. Biror hafta o'tib, ishlari bitgandan so'ngra u kishi sekingina Hazrat Abbos oldiga kelib, bo'lgan voqealarni bayon qilib, uni qanoatlantirdi. Bu to'g'rida yolg'on so'zlagani uchun uzr so'radi. U kishi ishini bitirib, bir kechada g'oyib bo'lgach, so'zlar o'zgarib, shod bo'lganlar yana g'amga tushib, g'amliklar shod bo'ldilar. Yana bir voqea shul erdikim. Xaybar fath bo'lgan kunlarda Nasora rohiblardan 70 tacha odam Rasulullohga yo'liqqani keldilar. Bularning 62 tasi Habashistondan, 8-i esa Rum Nasoralardan edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularga Yosin surasini oxirgacha o'qib berdilar. Tilovat tamom bo'lguncha sukut qilib yig'lashib o'tirishdi. Habash viloyatidan kelgan sahobalar bilan onamiz Ummu Habiba ham birga kelgan edilar. Bu yursa Quraysh raisi Abu Sufyonning qizi edi. Bir kuni tush ko'rsa, bir kishi uni "Ey mu'minlar onasi" deb tushida chaqirdi. Kim ekan deb qarasa tushi ekandir. Mundoq tush ko'rgach, Rasululloh nikohiga kirib, mu'minlarga ona bo'lar ekanman deb ko'rgan tushiga o'zi ta'bir berdi. Bu xotin ilgari Ubaydulloh ibn Jahsh nikohida bo'lib, Makkadan Habashistonga hijrat qilib ketmiş edilar. Bu yerda 10 yil turishgandan so'ngra uning eri Ubaydulloh islom dinidan qaytib, murtad bo'lib Nasora diniga kirmiş edi. Shu dinda o'lib, xotini Ummu Habiba tul qoldi. Rasululloh buni anglab, Amr ibn Umayya degan kishini Habash podshosi Najoshiyga yuborib, agar tul xotin rizolik bersa, o'zi vakil bo'lib menga nikoh qilsin, dedilar. Najoshiyga bu xabar kelgandan keyin o'zining xos kanizagini Ummu Habibaga yuborib, bu so'zni anglatdi. Ummu Habiba ham bunga rozilik berib, muhojir sahobalardan Xolid ibn Sa'dga vakolat topshirdi. Podshoh amri bilan muhojir sahobalardan hech kim qolmay yig'ildilar. Bu tomondan davlat arboblari bilan podshohning o'zi hozir bo'ldi. Rasululloh tarafidan Ummu Habibaga 400 misqol oltin mahr bog'ladi. Xutba o'qib, podshohning o'zi nikoh qildi. O'qilgan xutbaning arabchasi tarix kitoblarida yozilmishdir. Nikoh o'tgandan so'ngra taom yeyish payg'ambarlar sunnatidir deb taom keltirmakka buyurdi.
Shu bilan nikoh majlisi o'tib, ertasi kuni podshoh kanizagi Habashiston tansiqlari bilan Zebu Zinat xushbo'yliklardan Ummu Habibaga keltirib topshirdi. So'ngra ul joriya aytdi: "Menim salomimni Rasulullohga yetkazgil. Uning payg'ambarligiga men ishonib, islom diniga kirdim. Umrim boricha men shu dinda turganman. Rasululloh oldida mening iymonimga sen guvohlik bergil", deb yig'ladi. Keyin onamiz Ummu Habibani muhojir sahobalardan Shurahbil ibn Hasana degan kishiga qo'shib Rasulullohga yubordilar. Madinaga kelgach, Rasulullohning safarga chiqqanlarini eshitib, to'g'ri Xaybarga kelib payg'ambarimiz bilan ko'rishdilar. U kunlarda esa Xaybar qal'alari butunlay fath bo'lmuş edi. Buning ustiga bular kelib, ko'p xursandlik bo'ldi.